Voy, voy, BYD, BYD yutdim. Voy, mana. Rostdanmi? Olishga kelolman mashinamni. Mana BYD yutib olishgan ekan, o'rniga kabriolet tanlashdi. Mana kabriolet topshiramiz. Bu xayolparast, yana nimalar xayol suryapsan? Voy, mazza qilib xayol surib o'tiruvdim. Shu xo'jayinim belgi tepdilar hammasini. Endi shu amerikan syurprizlardan olib ko'rmasam To'rt xilidan har xil qilib olib keltirdim va bittalab ochib chiqdim. Bekorga xayolimga kirmadi demak, man nimadir yutib olaman, mashina kamida yutib olaman deb hammasini ochib chiqdim, lekin 2000 dan boshqa pul chiqmadi desam adashaman. Oxirigacha ko'rsanglar nima chiqqanini bilib olasizlar. Voy, telefon bilan Nexia 3, lekin bu kartochkalarni to'rtta bir xil qilib yig'ish kerak ekan. Ana 4 oyoqli bo'lmasa ham 2 oyoqli mashina chiqdi. Mana velosiped yutib olishgan ekan, sovg'alarini o'z egalariga topshiryapmiz.